assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar bugun sizlarga yangi mehmonimni ko'rsatmoqchiman bu gulimizni nomi disxediya kitobiy nomi mahalliy nomi esa ming bir yurakcha deb nomlanar ekan bunday deb nomlanishiga mana shu ko'pgina yurakchalar sabab bo'lgan bo'lsa kerak bu gulimizni shoxchasini yaqinroqdan ko'rsataman qarang bitta shoxda to'rt qator yurakcha judayam chiroyli ko'rinishga ega buni rangini ham bilmayman nima deb atashni balkim mintol rangga o'xshab ketadi barglarni chekkasida esa oq xoshyalari bor vариgatniy ko'rinishga ega bo'lgan judayam judayam chiroyli ko'rinishga ega bo'lgan gul hisoblanadi bu dishedia gulimizni sortlari juda judayam ko'p xuddi esxenantus gulimizni har xil sortlari bo'lganday buni ham sortlari har xili bor ko'rinishi har xili bor lekin aynan mana shu ming bir yurakcha nomli gulimiz nafaqat o'zbekistonda balkim chet davlatlarda ham noyob hisoblanadi buni topishni menga uh, oson bo'lmadi anchadan beri quvlab yurardim shu gulga erishishga va nihoyat menga bittagina qalamchasi yetib keldi katta tuvakda turganini olmoqchi edim judayam qimmat ekan va chet davlatidan o'zbekistonga kiritish ozgina problema bo'lishidan qo'rqib qalamchasini o'zini olib qo'ya qoldim xudo xohlasa uh, mana shu gulimizni ko'paytirib olib shu gulimizni katta qilib olib o'zbekistonda ham mana shu gulimizni kengroq tarqalishiga hissamni qo'shaman degan umiddaman bu gulimizni unumdor tuproqqa ekib oldim ekib olganimga o'n kuncha bo'ldi yetib kelganiga ge. balkim o'n kundan ham oshgandir lekin tomirlata olamanmi yo'qmi degan ikkilanish bor edi bu ikkilanish yo'qolishni boshladi chunki mana bu shoxida yangi hayot yangi barichalar uyg'onishni boshladi menimcha tomir otib ketadi degan uh, o'y xayollar <laughs> bor menda mana bu shoxida ham xuddi shunday kichkina kichkina barigchalar uyg'ondi lekin bu shoxchasida va mana bu shoxchasida hozircha hech nima yo'q shunisiga ham shukur qilib o'tiribman shu kichkinagina cherinkaga gəyə erishganimga ham shukur e, ikkitagina shoxchasida hayot uyg'onganiga ham shukur qilib o'tiribman xudo xohlasa tomirlari ko'rinib qolsa yana ko'rsataman sizlarga uddasidan chiqa olsam duo qilib turing tezroq tomir otsinda va tezroq katta bo'lib ko'paytirishga qo'yay o'zbekistonda kengroq tarqalishiga hissamni qo'shay men ham gulimizni uxodi haqida aytadigan bo'lsam unumdor tuproqqa ekdim tuprog'imni tarkibi torf perlit vermikulit veрmiкулit древесныйугл ozgina biogumus guruch kurmagini po'stlog'i keramzit кокосовые chipsi, xullas shunaqa kasha masha tuproq tayyorlab oldim zato yengilgina tuproq bu gulimizni o'zimizni agarotni tuprog'iga yoki bo'lmasa biogumusga yoki chirindiga boy bo'lgan tuproqqa ekib qo'yib bo'lmaydi chunki chet davlatlardan kirib kelayotgan gul hisoblanadi o'zimizni sharoitimizga ko'nikguncha avaylab asrab ko'z qorachig'imizdey asrab turishimiz kerak va shunaqa yengil tuproqlar qilib o'stirib turishimiz kerak buni men ochiq teplichkamga qo'yganman ya'ni lampa o'rnatilgan stilyajimga qo'yganman hech qanaqa salafan kiydirib тепличhка qilganim yo'q yoki bo'lmasa alohida konteynerga solib тепличка qilganim yo'q shu ochiq holatda turibdi va menimcha tomir otishni boshlasa kerak yaqin kunlarda chunki shoxchalari uyg'onib boshladi nam havoni juda ham yaxshi ko'radi spreyni tez tez qilib turishimiz kerak bu endi chet davlatidan kirib kelayotgan gul bo'lganligi uchun o'zbekistonimizni quyoshiga chidash bermasligi mumkin shuning uchun soya salqin joylarda asrab turamiz yoki bo'lmasa ertalabki yengil quyosh tushib o'tib ketadigan derazamizga qo'ysak bo'ladi o'shandagina chiroyli bo'lib o'sadi suvni tagi qurishiga qarab beramiz agar judayam ko'p suv berib qo'yadigan bo'lsak darrov tomirlarda chirish boshlanadi va barglari birdaniga to'kilib ketadi menga yetib kelguncha to'rtta beshta bargi to'kilgan bu suv ko'p berib qo'yganimdan emas menga yetib kelguncha bo'ldi endi bundan buyog'iga bargi to'kilmasligi uchun qo'limdan kelgancha sharoit qilib berishga harakat qilyapman buni tuvakda to'lib o'sganini ko'rsangiz shunaqayam chiroyli shunaqayam chiroyli edi uzun bo'lib o'sib ketadi pishni bo'lib o'sadi va rangi ham shunaqa chiroyli buni bir ko'rgandan sevib qolasiz hozir bu kichkinagina cherinka bo'lganligi uchun balkim sizni ko'zingizga ja unaqa chiroyli bo'lib ko'rinmayotgandir lekin ishoning xudo xohlasa o'stira olsam bunga albatta havasingiz keladi hurmatli kuzatuvchilar bilganlarimni sizlar bilan bo'llashdim esxenantus Is gullarini uh, sortlari ko'p bo'lganday uh, bu dishedia gulini ham sortlari ko'p internetga kirib bemalol kirib ko'rishlaringiz mumkin har xil sortlaridan uchratishingiz mumkin aynan mana shu yurakchalik sortini ming bir yurakcha sortini xudo xohlasa meni kolleksiyalarimni ichida ham meni gullarimni ichida ham pishni holatda ko'rish nasib qilsin hurmatli kuzatuvchilar kanalimda mehmon bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang videolarimizga layke bosing va keyingi videoroliklar orqali ko'rishguncha salomat bo'ling